hadisi quddusiyda keltiriladiki ki, ibadi ixlos deydi alloh taolo mening sirlarimdan bir sirdir uni o'zim sevgan yaxshi ko'rgan bandamning qalbiga joylab qo'yganman deydi kimning qalbida ixlosi bo'lsa demak o'sha banda allohni sevukli bandasi o'zimizni <usimuzdi> ko'raylik bir qalbimizda ixlosimiz bo'lmasa demak biz allohnin sevgili bandasi emasmiz o'zimizni o'zimiz aldab yuribmiz xolos tezroq tuzatmasak isloh qilmasak shu holda o'lib ketsak yillar davomida qilgan ibodatlarimiz hammasi bekor ketgan bo'ladi fursat borida hozir taftish qilib o'zimizni o'zimiz ogohlantirib tanbeh berib tuzatish yo'liga o'tishimiz kerak chunki alloh xolis bo'lgan bandasini qalbiga ana shu narsani solib qo'yar ekan o'zini sirini solib qo'yar ekan endi xolis bo'lgan banda allohni ana shu sirini doim yashirib yuradi oshkora qilmaydi ollohni sirini oshkora qilib qo'ysa ixlosi buziladi shuning uchun susiy rahmatulloh ali aytgan ekanlarki kim o'zining amallarida ixlosni ko'rsa uning ixlosi ixlosga muhtoj bo'libdi degan ekanlar masalan men namoz o'qiyapmanda yo robbim men namozni ko'rib turibman xolis o'zing uchun o'qiyapman deyapman bo'ldi tamom namozim ketdi qabul bo'lmaydi chunki o'zimni namozimda ixlosni ko'rishni boshladim bu nima bu bu riyokorlik bu bu o'zidan o'zi faxrlanish vujub deyiladi bu qaysi banda o'zining amallarida ixlosni ko'rsa uning ixlosi ixlosga muhtoj hech qaysi bir valiy zot sahobi ikromlar o'zlarining amallarida ixlosni ko'rmagan dod deb ollohga yalinib yolvorib yashagan meni amallarim xolis alloh uchun bo'lyapti deb davo qilayotgan odam kazzob bo'ladi chunki meni aybim yo'q deyishni boshladi men xolis olloh uchun qilyapman deyishni boshladi xolis olloh uchun qilyapman degandi o'zidayoq ketib bo'ladi xolis olloh uchun qilgan amallar maxfiy bo'ladi birovga aytilmaydi oshkora qilinmaydi